tabassum yarashar ayol yuziga. Quloq tuting, gar g'am cheksa oxiga. Ayolni qadrlang, ayolni asrang. Aslo azor bermang ayol zotiga. Axir ayol ona, mehribon singil. Gar ayol bo'lmasa to'lmaydi ko'ngil. Ayol qalbi nozik, misoli bir gul. İstese bir chimdim mehr istaydi. O'zi mehr bersa minnat qilmaydi. Ranjitmang ko'ngliga qil ham sig'maydi. Aslo azor bermang ayol zotiga. Ayolni e'zozlang ko'ngliga qarab. Sizni duo qilar tongdan ertalab. Axir ko'p narsani qilmaydi talab. Aslo azor bermang ayol zotiga. Tabassum yarashar ayol yuziga.